Muz. Voy. Voy, suv ilib qopti, akalar. Mana bunaqa quyoshda boru, mashina ichida suvlar 10 minutda iliq bo'lib qoldi, tashlab yuborasizlar. Men sizlarga mashinada suvlarni muzdek saqlashni лайфхак ini o'rgataman. Like bosib tursanglar, birinchi bo'lib Sparkdan boshlayman. Qaranglar, Sparkdan deflektorini olish osonda. Shundoq chiqarasizlar. Konditsioner o'zi pastdan yoqib yurasizlar-yu. Suvni shuni orasiga shundoq tiqib qo'ysanglar, akalar, muzdekkina ketadi. Matizga jinnисini qilib qo'yganman. Hazasini magazinga kirsanglar, gofrani 20 ming so'mga olasizlar, deflektoriga yopishtirib qo'yasizlar, konditsioner yoqasizlar-yu, подстаканчик ka suvlarni qo'ygan paytinglarda gofrani shundoq tushirib qo'yasizlar. Umuman ilib qolmaydi. Damas akalarga men o'rgatishim shart emas. Bo'yni dokani shundoq muzdek suvga namlab olishadi. И suvga bitta o'rab qo'yishsa bo'ldi, akalar. Bu любой joyda ketaveradi. Xohlasanglar bu yoqga, xohlasanglar bu yoqga, lekin ilib qolmaydi. Lasetti Gentralarni bekorga katta bolalarniki deyishmaydi. Hamma komforti bor-da. Бардачок tepasida regulyator bor. Shuni shundoq burab qo'yasiz. Akalar, konditsioner bor, бардачок ni ham muzdek qilib turadi. Shundoq suvlarni olasizda, tiqib qo'yasizda, muzdekkina ketadi-yu. Opa, Cobaltda boshqa variant yo'q ekan. Techelaga muzni to'ldirib olasizlar. Suvlarni bitta qo'ysanglar, muzdekkina ketadi. Video yoqqan bo'lsa, shopir akalarni hammasiga jo'natib qo'yinglar.